Mana boshqa ustaxonadan, qo'shni ustaxonadan kelib bizani indikatorimizni kelib syomka qilib ketishyapti. Mana indikatorimiz 0 bo'ladi, 0. Mana rezla chiqardik mana. Tomoniga ishlayapti tokerimiz. Mana. Mana boshqa seximizdan kelib syomkachilar syomka qilib ketishyapti bizani nimalarni. Mana. Bemalol obuna bo'laverasizlar. Bizani indikatorimiz 0 urib beradi mana. Bitta aylantiring, toker. Mana. Qarang ana. 0 aylanganini qarang mana. 4,5 metrlik shtanga tayyorlayapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Biz tayyorlab beraveramiz. Mana переход lar. Mana beramiz. Mana bu shogirdchamiz Ozodbek. Mana Ozodbek. Mana переход yasayapmiz. Mana noldan tayyorlayapmiz ular. Mana. Mana konusga inilgan bu tomonlari. Mana Ozodbek. Takul Ozod. Takul. Mana bu ikkinchi переход imiz. Katta переход. Mana tomonlari konusga inilgan. 7 gradusi. 7. Endi bu soatga aytiladi o'zi aslida bu. Birovoyni konuslar 7 soati 7 daqiqa bo'ladi. Mana bu. Ravshan tog'a degan inson bor. Yaxshi inson, o'sha kishiga tayyorlayapmiz переход larni. Shofirkorlik tog'amiz. Mana bu shogirdchamiz.